Qattiqroq uring. Mana. Oling endi. Akalar, qaranglar telefonimizni, mana. Ushlang, sinib ketadi. Bu telefon sinmaydi, akalar, qaranglar. Ko'rib turganlaringdek. Mana. Mana. Ko'rib, kamerasi, мощный ligiga qaranglar. Срок suvga. Mana qaranglar endi suvga, mana. Ko'ryapsizlarmi, mana. Mana. Bemalol suvga solsalaring ham ishlaydi. Akalar, opalar, bu narxi Honor X9D narxi 22 ming rubl. Akalar, iPhone 17 Pro 99 ming rubl. 17 Pro Max 104 ming rubl bo'ldi. Bundaqa narx hech joyda yo'q. Sizlar uchun bepul шуруповёрт. Mana shu шуруповёрт larimiz bepul telefon olgan odamga. Xohlang 5 minglik, xohlang 3 minglik telefon oling. Mana shu magazindan qanaqa telefon olsangiz, faqat bir kunga. Ya'niki 19 noyabr kuni Umid Ustona telefon magazinidan bepul шуруповёрт tarqatamiz. 100 kishi keladimi, 200 kishi keladimi? Bu magazin metro Теплосеть ni 4 выход idan chiqqaningizda 50 metrdan keyin instrument magazini ikkinchi etajda joylashgan. Akalar, mana bu chamadonlarimiz 2,5 ming rubldan ayollarimiz uchun, mana bu erkaklarimiz uchun 2,5 ming rubl. Bu ikkita, ko'rib turganlaringdek. Buni kattarog'i ham bor, baqa kelinglar. 3,5 ming rublga. Bu magazinda не только telefon, hamma narsa bor. Hali mana qo'yishga успеть qilgani yo'q. Birinchi bo'lib hali vitrinaga qo'ymasdan video olyapmanki, sababiki mani подписчик larim qolib ketmasin бесплатный narsalardan.